Hayitga bir stollik набор sizlar uchun 166 dollardan qiyordi. Haqiqatdan rostmi? Albatta, bo'lsa bo'lsin, klientlarimizga bo'lsin. Mina zavodidan chiqadigan Gloria brendi. Buni sifatlari вообще a'lo darajada, tilla suvi yurg'izilgan original mahsulot. Bunga bogema набор imizni ham qo'shamiz. Qanaqasini xohlasanglar, bir-biriga tushirib olasizlar. Вообще original, sifatlari zo'r mahsulot. Mana shu hammasini tanlab tanlab oladi 166 dollarga. Albatta. Komplektida. Shunaqa. Xullas, bonuslar ham beraman deb, lekin men berdirishga harakat qilmayapman, chunki do'stlar, bizga layk bosmayapsizlar. Sizlarga shuncha sifatli kontent chiqaryapmiz. Agar layk bosib ko'radigan bo'lsangiz, Layk bosadigan obuna bo'lsangiz, do'stlar, подписчик larimizga mana ko'rsangiz bo'ladi. 12 ta qoshiq, 12 ta vilka, 12 ta choy qoshig'ini qo'shib beramiz. Bonus. U ham yetmaganiga 12 ta fougere. Mana bunaqa originali ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu Bunisidan? martinkasini ham qo'shib yuboramiz, mana ko'ringlar. Ana endi xohlovchilar uchun bonusni boshqa narsaga almashtirsanglar ham bo'ladi. Mana do'stlar. 36 talik emas, 64 talik emas, naqd 84 talik кухонный набор ni ham qo'shib beramiz xohlovchilar uchun. Yetadi. Yoki bunisini, yoki bunisini olsanglar bo'ladi. Yetadi. Endi bu yoqda nima gap, qani? Og'a, yaxshimisiz? Sizning chachang'iz qani? Tez tez ko'rsating, qani. Mana bularimizni hozirgi paytda hayitlik qilib 299 dollarga qo'yganmiz. Bu mina firmani olib chiqqan расцветка lardan biri, 12 talik bogema, 12 kishilik набор, 60 ta predmetligi bo'ladi. Sifatini ko'ringlar, mana mina firmani originalini pechka tiqib ko'ramiz, ko'rasiz. Микроволновка pechka, aha, микроволновка pech. Bosing, yoqing. Qani? Tars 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 sinib ketdi. Hech narsa bo'lmaydi. Mina firma oldin ham Rang o'chib ketdi. Rang o'chib ketmaydigan расцветка lardan biri. Bu mina firmani ko'rsanglar, hali qanaqa edi, hozir qanaqa, o'sha turibdi. Bu mina firma 60 kishi, 60 ta predmetli 12 kishidan bor, 12 talik bogemamizni olsanglar agarda, bu bagema chinnilarimizni olsangiz, bu mikro pechkani hadya qilib qo'shib beramiz. Narxi Hadya nechi pul? qilib. Narxini olsa ham bir marta aytaman, 299 dollar набор va narxini ichiga Pechka ham bonus- kiradi. Pechka ham kiradi. Shu do'stlar, shu videomizni chinni oladigan do'stlarga yuborib qo'yasizlar, layk, подписка bosib qo'yasizlar. Charchamanglar.